Hammaga assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Xo'sh, mana bitta zakazimiz bor edi, mashinamizni yuklab oldik. Bu zakazimiz. 20 ta katta 40 latoydan. Mana og'zini kengligi ichki og'zidan ichki og'zigacha 40 sm. Ichini chuqurligi 33 sm. Tagini kengligi 25 sm, uzunligi 2 metr. Devorlar 5,5 dan, taglari 6-6,5. Ichlari tiniq. 550 markaziy mentdan qo'yamiz. Vibratsiya parxonada quriydi. Ichida simlari bor, bemalol montaj qilib uzoq yillar xizmatingizni qiladi. Xo'p, kimga shunaqa latoylar kerak bo'lsa, bemalol zakaz qilaverasizlar. Bundan kichkina latoylarimiz ham bor. Xo'sh. Og'zi 30 sm, chuqurligi 25, tagi 22. Devor 4,5, tagi 5. Bu ham uzunligi 2 metr, narxi 130 ming so'm. 40liginiki 160 ming so'm. Kichkina latogimiz ham bor. Og'zi 22, chuqurligi 17, tagi 15. Uzunligi 2 metr, yo'llar 4,5, tagi 5. Narxi 100 ming so'mdan. Bo'ldi, kerak desalar jo'nataveramiz. Katta rahmat. Telefon raqam, manzillarni yozib ketamiz. Manzil Namangan Popda. Telefonni yozib ketamiz. Bemalol bog'lanaverasizlar. Tavsiya yetkazib beramiz. Rahmat.